Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarim, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan 5 minutda tezda tayyor bo'ladigan ajoyib shirinlik tayyorlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim deb ishimizni boshlaymiz. Birinchi bo'lib idishimizga bitta dona tuxum chaqib solib olamiz. 4 osh qoshiq shakar qo'shamiz. 125 ml qatiq qo'shamiz. 4 osh qoshiqda o'simlik yog'i, bitta choy qoshiqda to'la razlixitsel, 2 osh qoshiqda limon suvi qo'shib yuboramiz hamda bitta dona limonni po'stini qirg'ichdan o'tkazib sovuramiz. Bu xohishga ko'ra limon solsanglar mazasini yana ham zo'r qilib beradi. Hammasini bir xil bo'lguncha vinchikda yaxshilab aralashtirib tashab, endi bu suv massamizga 2,5 stakan un qo'shiladi. 2 stakanni solib lopata yordamida yaxshilab aralashtirib, oldin xamir qorib olishimiz kerak, chunki hammani suv quyuqligi har xil bo'ladi. Xamirini shuning uchun hamma unni birdaniga sovurmanglar. Yaxshilab aralashtirib, mana shunaqa chiroyli holatga keltirib olamiz. Endi bu xamirimizga yana qolgan yarim stakan unimizni solib, qo'limizda yaxshilab mushlab, yumshoqqina xamir qorib olishimiz kerak. Mana xamirimiz ham tayyor bo'ldi. Tayyor bo'lgan xamirni stolga tushirib, yana birpas ozgina ishlovib beramiz. Ozgina un sepib turib, mushlab xamirga ishlovib berib olinglar. Endi bu xamirni teng o'rtasidan shpatula yordamida bo'lib olishimiz kerak. Yana ozgina un sepib, qo'limizga chunki yopishadi, juda ham yumshoq xamir, mushlab zuvali holatga keltirib olamiz. Bu xamirni tindirib o'tirish hojati yo'q, o'zi juda ham yumshoqqina xamir. Bitta xamirimizni chetga olib turib, ikkinchi xamirimizni chuva yordamida kattaroq qilib ochib olishimiz kerak. Un sepib ochsanglar, xamiringlar yopishib qolmasdan chiroyli ochiladi. Mana shunaqa ko'rinishda katta qilib ochib turib, endi bu xamir ustidan jo'xori kraxmaldan sepib olamiz. Hamma yog'iga bir xil qilib taqsimlab chiqishimiz kerak. Unaqa ko'p ham sepib tashlamaysizlar, videoda ko'rsatilgandek qilib sepib, keyin xamirni videoda ko'rsatilgandek buklab chiqishimiz kerak. Bir xil qilib buklab olinglar. Mana shu ko'rinishda buklab turib, juva yordamida ozgina ustlaridan yurg'izib, xamirni bir-biriga yaxshilab yopishtirib olamiz. Tekislab, bir xil razmerda qilib, juva bilan yurg'izib olishimiz kerak. Tayyor bo'lgan xamirni stakan yordamida videoda ko'rsatilgandek qilib yarim oy shaklida kesib chiqamiz. Juda ham chiroyli ko'rinishda chiqadi. Ikkinchi xamirni ham xuddi shu ko'rinishda yoyib, jo'xori kraxmaldan sepib, o'rab, uni ham kesib tayyorlab olinglar. Hamma xamirimizni shu ketma-ketlikda kesib olamiz. Bu xamirimizning orasini yaxshilab qo'limiz bilan yopishtirib olishimiz kerak, ochilib ketmasligi uchun. O'rtasini yaxshilab yopishtirib olamiz. Orqa tomonni aksincha qo'limiz bilan ozgina ochib yuboramiz. Qavat-qavat bo'lib chiqishi uchun shunaqa orasini ochib yuboringlar, orqa tomonini. Hammasini men tayyorlab oldim. Tayyor bo'lgan shirinliklarimizni tovaga yog' solib, o'rta olovda solib pishirib olishimiz kerak. Olov baland bo'lib ketmasin. Bularni orasini ochganmiz. Shu orasini qoshiq yordamida yana ochib, orasiga ham yog'lardan quyib, yaxshilab pishirib olamiz. Oralari bilan juda ham chiroyli bo'lib chiqadi. Ko'rinishi ham chiroyli bo'ladi. Qoshiq yordamida ko'tarib, orasiga ham yog'idan quyib yuboramiz. O'girib, ustlariga ham yog' quyib pishirib olishimiz kerak. Unaqa qo'rqmanglar, yog'li bo'lib ketmaydi. Unaqa yog'ni o'ziga tortib oladigan xamir emas.
orasiga quysanglar, nabrot orasi ham yaxshi pishib oladi. Mana tayyor bo'lgan shirinliklarimizni idishimizga yaxshilab yog'ni silkitib ko'tarib olamiz. Hammasini shu ketma-ketlikda pishirib tayyorlab olinglar. Endi buni ustini yasatish uchun men maydalangan shakardan foydalanyapman. Shirinligimizni ozgina sovutib turib, keyin shakarga yaxshilab botirib olamiz. Ustlari yana ham chiroyli bo'lib chiqishi uchun xohlasanglar saxarniy pudradan, shakar upasidan ustiga sepib qo'ysanglar ham bo'ladi. Yoki maydalangan shakarda botirib, mana shunaqa qilib menga o'xshab yasatib olinglar. Aziz kuzatuvchilarim, videolarim yoqayotgan bo'lsa, like bosishni unutmanglar. Meni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun hammangizga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana hamma shirinliklarimizni shu ketma-ketlikda tayyorlab oldim. Ko'rinishini qaranglar, rosa chiroyli bo'lib chiqadi. Ichlari bilan rosa yaxshi bo'lib pishib chiqqan. Albatta tayyorlab ko'rishingizga arziydi. Tezda tayyor bo'ladi. Unaqa vaqtinglarni ko'p olmaydi. Aziz kuzatuvchilarim, keyingi videolarimgacha Allohga omonat bo'linglar, sog' salomat bo'lib yuringlar.